Abdullohni, по-моему, militsiyalar olib kirib ketdi O'zbekistonga uchuvdi. Mana, kutib, rosa kutib turdim. Mana, yo'lda shashlik yeb ketyapmiz, ey. Chiqmadi, aeroportdan chiqmadi. Men mana ertalab 11da tushuvdi, hozirgacha kutib o'tirdim, chiqmadi. Sardor, qaytyapman men vodiyga, endi vodiyga qaytyapman. Do'stlar, Abdullohga sabr tilaymiz, Alloh rozi bo'lsin. Nima qilamiz endi, iloji yo'q, kutmadi, chiqmadi. 11da tushdi xonada, 11dami, 10da. Mana, уже soat 5:30, 6 bo'lyapti, kutib o'tiribman. Mana, по-моему, uni olib kirib ketishib qoldi. Vodiyga qaytyapman, Ibtoliyda. Mana, уже Sardorga aytib qo'yinglar.